to'xtalib, bizda hozir pul mavzusi bo'ladi. Qarang, shuncha ekspert yig'ilganmiz. Sizlarga nima muhim? Pul muhim? Siz ham ayollar bilan ishlaysiz, to'g'rimi? Pul muhimmi yoki munosabatmi? Odamlarga pul muhim deb o'ylashadi, lekin aslida pul muhim bo'lmaydi, uni tagidagi munosabatlar. Chunki ildizda o'sha muhim bo'ladi. Mashina yopish uchun pul xolayapman deydi. Lekin qarang, odamda pul bo'lmasa ham munosabat ham tatimaydi-da, mazza qilmaydi. Yo'q, atkazmoqchi emasman. Muhim, pul juda ham muhim. Lekin pulim bo'lsa hamma narsani hal qilib yuboraman deb o'ylash noto'g'ri. Siz buxgalter sifatida nima deysiz? Mendan o'zi ko'pchilik so'rashadi. Mana o'zim misol uchun o'quvchilar bilan ishlaganda pul baxtli qiladimi, yo'qmi deyshadi. Pul baxtli qiladi yoki yo'q, shuni bilish uchun ham ko'p pul bo'lish kerak deyman. Negaki, shu pul birinchi topayotgan pulingiz baribir ehtiyojlaringizni hal qilib bermagan vaqtida siz nima qilasiz? Munosabatlarni chekka surib qo'yib, ko'proq pul topishga borasiz baribir-da. Shunaqa. Ehtiyoj qaysida yonayotgan bo'lsa, o'sha birinchi o'rinda muhim. Sevgi, muhabbat bilan qozon qaynamaydi. Shunaqa. Ba'zida puling bo'lsa ham, yo mana bular aytadilar, birinchi ehtiyojlarni qoplaguncha baribir ishga berilib ketadi deyaptilar-ku. O'shanaqa bo'lishi mumkin, lekin keyin o'sadi. Bizga yetayotgan munosabatlar yaxshi bo'lsa, pul o'zi keladi deyish ongiga ham kelish uchun ham mehnat kerak-da. O'sha har bitta etapini o'tib olish kerak. Ba'zida to'ldirilgan bo'lishi kerak pul masalasi. Men mana bunaqa deyman. Men misol uchun pul tarafdoriman, chunki bizda ayollar pulsizlikdan juda ham qiynalishadi. Albatta. Munosabat, misol uchun er pul bermayapti, qaynona pul bermayapti. Bizani mentalitetda shunaqa, men ayollarni bilaman, ular qaynonasiga o'sha pulni olib borib beradi. Erini kreditini yopadi. Ishlab topgan pulini misol uchun bolalariga sarf qiladi, o'ziga yo'q o'sha pul. Lekin o'sha ayol o'zi pul topib, o'zi harakat qilib, nimalargadir erishib, o'sha pulni deylik, xohlayapti, u mashina, taqinchoq, uy deylik, yoki qanaqadir biznesini rivojlantirmoqchi. Mana shu narsani ichiga kirib pul topmagunicha, bu yoqdagi vaziyatlarni ham tushunmas ekan, qadriga yetmas ekan, munosabatlarni ham qadriga yetmas ekan, qaynona qaynotasini ham qadriga yetmas ekan. Men ayollarni lekin rosa pul topish tarafdoriman. Ayol pul topish kerak deyman. Chunki agar hozir ayol pul topmasa, bo'ldi, u o'tiradi, qaynonasiga pulni beradi, eriga pulni beradi, yoki umuman pul bo'lmasa, o'sha uyda jabrdiydi bo'lib chidab yashaydi-da. Hech narsa qila olmaydi, kasal bo'ladi. Kasal bo'lgandan keyin keyin o'sha majbur bo'ladi yoki turishga. Mana menda bunaqa yaqinda bitta o'quvchim shunaqa bo'ldi. Kasal bo'lgan, yuragida taxikardiya bo'lgan, hech qayerda ishlamagan, muhtoj bo'lgan. Ya'ni yaqinlariga muhtoj bo'lgan. Puli yo'q. Misol uchun boquvda ham yaqinlari boqadi, boshqa boquvchisi ham yo'q. O'tiravergan, jabrdiyda bo'lib o'tiravergan. Keyin o'zini ustida ishladi, angladi, turdida, hozir ishlayotib pul topyapti. Tushunasizmi? Endi hozir u bitta qadam qo'ydi. Hozir o'sha pulni topadida, borib nimadir o'ziga sotib oladi. Mazza qiladimi? Keyin yana o'ziga borib nimadir sotib oladi. Yana mazza qiladi. Misol uchun $1000 bo'lsa, $2000 o'sadi. Keyin $3000 o'sadi. O'sgandan keyin ozginchadan keyin o'sha mazza yo'qoladi. Yo'qoladi o'sha 100% yo'qoladi. Telefon deysizmi, mashina deysizmi, uy deysizmi, taqinchoq, sayohat deysizmi, yo'qoladi. Ana keyin sekin inson boshqa ong darajasiga o'tar ekan. Mana shu etapdan ayol kishi o'tolmasa, u o'zini menaga kelishi rosa qiyin ekan. Juda qiyin ekan. Shunaqa, mana o'zimni hayotimda xuddi shu etapdaman, hozir siz aytgan etapdaman-da. Menda ham bular aytgan ketma-ketliklar bo'lgan boshda. Men o'z tadbirkor sifatida aytaman, boshda uyda o'tirgan, farzandli bo'lganman, unda tayinli pul topadigan yo'nalish menda bo'lmagan. Yo'nalishga kirdim, o'zi ko'tarildi, o'sha aytgan hamma narsalaringiz ketma-ket o'zimni qo'limga pullar bilan kelishni boshladi. Oxiriga bordi, mana shu joyda to'xtab qoldi. Shu kunlarda bo'lgan narsa hamma narsangiz bor. Mana bitta narsa menda oldin bo'lardi, mana media parkga kirganda hamma narsa olib kelardi. Hamma narsa olib kelardi. Hozir ham tanlab, o'zi bilib yo'q, o'zi hamma narsa bor edi, o'zimda bor. Tanlishni ham qarang, och bo'lganda odam ovqat qanaqa yeydi? Jadni yeydi-da. Odam puliga, pul ham, misol uchun ayol kishida ozgincha pul qo'ysa, bo'ldimi, u jadni qaraydi hamma narsaga. Hamma narsani qilishni xohlaydi, hamma narsani olishni xohlaydi. Keyin ozgincha to'yib olgandan keyin tanlashni boshlaydi. Endi men hozir gamburger yemayman, men hozir kafega kiraman. Endi men kafega kiraman, men endi restoranga kiraman. Endi men restoranga kiraman, men endi men chet elga boraman deydi. Misol uchun. Payetapni qiladi.
birdaniga agar tushib qolsa bir xilda bo'ladi, birdaniga ham tushib qoladi, skachok katta bo'ladi, skachok ong ko'tara olmaydida, chiqqan nuqtasidan yana tushgan chiqadi-yu bitta nuqtaga tushishi qiyinroq bo'ladi. Ya'ni bunday tushadi, qiyinroq vaziyat chekadi. U ham lekin yomon bo'lmaydi. U ham bliskiga ishlab berayotgan bo'ladi, baribir tushadi-da, baribir tushganda og'irroq kechirishi mumkin. Etapni ketgani ham bu normalni. Просто birinchi jadni oladi, keyin уже tanlab oladi, ana keyin уже bu yoqda даже bilasizmi, bu etap qanaqa etap? Siz уже keyin men xohlayapman, men demaysiz, siz уже foyda keltirasiz, odamlarga xizmat qilasiz. Mana shu ongacha yetib borgunimizcha bizani hayotimizda yashab o'tadigan jarayonlarimiz bor. Mana shu jarayonni yashab o'tolmasa inson mana bu pulga kela olmas ekan. Munosabatlarni ham to'g'irlashaverasi qiyin bo'lar ekan. Qarang, sizda bo'shliq bo'ldi, bo'shliqdan keyin uni to'ldirdingiz, pul bilan, boshqa bilan xohishlaringiz, hamma narsalaringiz, qadringiz ham to'ldi-da. Endi yana boshqa to'ldirishingiz kerak bo'lgan bo'shliqlar bor-da. Qarang, o'shanga bitta qarayapsiz-da, chiqyapsiz-da, endi yana aytasiz-ki, yo'q, yana hozir kattaroq pulim bo'lsin deyapsiz-da. Men bularni bekitish uchun yana kattaroq pul xohlayapsiz. Lekin ana kuni gaplashganlarida bu yoqdagi suhbatlarni mazasi boshqacha ko'rinib ketdi. Puldan ham shirin ko'rinib ketdi. Bitta bu yoqda anaqa qilyapsiz, yoki bitta ko'ryapsiz-da, yana ko'zingiz yumib yana pulga ketmoqchisiz. Chunki menda shunaqa etap bo'lib turgandi. Men endi gaplashayotgan paytda mayli gruppa qilib aytganda, hozir atrofimdagi o'quvchilarim orasida men yetuk odamman-da. Endi men o'zimni o'rnimdagi, ya'ni o'zimni avramdagi odamlarni qidirdim. Chunki rivojlanish qanaqadir to'xtab qolganga o'xshab tuyuldi menda. Ya'ni faqat men beruvchi tarafga o'tib qoldim-da, oldingi yil o'tmadi, o'zi nima desam bo'ladi. O'zimdan tepa tarafga yurmadim. Keling, men buni bunaqa qisqa qilamiz-da. Mana bu natija. Natija jilvalantiradi, hammamizga qiziq. O'zim o'sha etapdan o'tganim uchun bilaman-da. Men o'ylaganman, men buni xohlayverganman-da. Men shu hachu devorganman-da. No, natijaga qanaqa keladi? Mana bu yerda bosib qo'yadi-ku mehnatni. O'shanda mana bu natija keladi. Xo'p, men sizda foydalanib olish bizning auditoriyalar uchun menga juda ham muhimda. Ya'ni ham nimani Nilufariya munosabatlar mavzusida shunaqa yonaman-da, o'zim yonsam maza qilib suhbatlashaman-da. Mana hamma bizani kuzatadi, bu yerda auditoriya, o'sha insonlarni ongi bildigan hammamiz anchayin o'sib qolishdi-da, etaplardan keyin kelish kerakligini, bitta masala qattiq ko'tarilib qolganda hozir. Xo'p, tushundik hammasini, o'zimga bo'lgan baho va men natijaga kelishim uchun yo'l bo'lish kerak ekan. Men qanaqa qilib boshlasam bo'ladi? Menga yordam beringlar hozir. Azbaroy xohish shuda hozir, xo'p, mana shu natijaga bunga birdan kela olmas ekanman. Xo'p, hozir qanaqa kelay oson? O'zim erimsiz deyapsiz-da. Yo, eri bilanmi, kim bilanmi? Yo, misol uchun ayollarga ham bunaqa narsa ham bor. Bizani hayotda natija yoki natijasizlikni o'zi yo'q. Bizani hayotda hamma narsa natija. Natijasizlikni o'zi не существует. Просто men misol uchun men ishlayman. Siz deylu, hozir to'xtab qoldim deysizmi? To'xtab qoldim deysizmi? Men уже sizni ichingizga kiraman, fikringizga kiraman. Nima sizni to'xtatdi? Chunki bizani to'xtatadigan narsa bizani убеждениyalarimiz. Ya'ni hozir men nimadir xohlavardim, ko'proq narsa xohlavardim, lekin meni ongimga, sig'imimga, aqlimga bu narsa to'g'ri kelmasa, demak menga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa, men buni qayerdadir eshitganman, men buni demak qayerdadir ko'rganman. Mana shu joyni kirib, sizni ichingizga misol uchun kirib o'sha narsani anglab olib tashlasangiz, sizga уже siz qo'rqayotgan narsa qo'rqinchli katta bo'lib tuyulmaydi. Siz fikringiz, hissingiz o'zgaradi. Biz nimadir xohlayotganimizda, u narsa demak mendan hozir katta, men unga demak yetisha olmayman. Demak hozir menda shunga yarasha fikr bor, his bor. Men shunga ishonmayman, qattiq ishonmayman. Demak, menga hozir o'sha joyga borish xavfli degan narsani mozg, ya'ni aql signal beradi. Вообще nuqtasiga urdingizda hozir gapimni lo'nda qila olmayotgandimda, ayollarga mana buni berib qo'ydik-da biz, harakat qilishing kerak desa, bu kattalashib ketib qoldi. Sezyapsizmi shuni? Hozirda shunaqa lo'ndalashtirdingizda, mana shu o'zidan kattalashib ketib qolgan holatda pul ayol qanaqa qilib o'sha oson o'sha joyga chiqsa bo'ladi. O'sha qanaqa qilib tenglashsa yoki undan kattalashsa, buni
o'sha bosqichi bildik, bosqichi uzun, cho'ziladi, no o'shani qanaqa qilib mana shu katta yetuk mutaxassis sifatida qanaqa qisqartirsa bo'ladi yo o'zida ko'proq nimani ustida ishlash важныйda hozir. Bu o'zicha bundoq mana sizlar bu gapni o'zinglar ham gapirdinglar, boya sizlar kirib kelganimiz shu haqida gapiryotdinglar. O'zini menini tanish. Shunaqa. Demak, mani menimni man yaxshi bilsam, menga nima kerakligini yaxshi bilaman. Xo'p, men o'zim menimni qayerdan taniyman? Menga kim bergan o'sha menimni? Kim bergan? O'zi bergan. Yo'q. Kim bergan o'sha menimni? Alloh bergan. Yo'q, Alloh bizga baxtni, sevgini shundoq ham tug'ilgan zahotimiz bergan. Lekin qolgan menni, misol uchun siz ismingiz dedingiz? Sevara. Sevara. Siz sevaraligingizni tug'ilganingizni bilganmisiz? Yo'q. Bilmagansiz. Sizga kim buni sevarasan deb o'rgatgan? Ota-onam. Ota-onangiz, birinchi ota-ona. Sen qiz bolasan, sen sevarasan, sen chiroylisan yoki sen xunuksan, sen hozir 5 olsang yaxshi bo'lasan, sen 2 olsang yomon qiz bo'lasan. Mana shu tarzda bizani ong ostimizga iqrorliklar singdirilib keladi. Bizani menimiz ularni meni bilan bitta bo'lib qoladi. Men xarakter degan narsaga ishonmayman. Xarakter degan narsa meni yo'q. Chunki mana shunaqa klientlar keladi menga, erini misol uchun xarakteri bor. Deyli, juda ham такой серьезный, строгий, da, lekin o'sha xotiniga xarakteri boshqacha. Nima o'zgarib qoldimi? O'zgarib qolmadi u. U просто xotini bilan munosabatini boshqacha quryapti, lekin bu yoqdagi odamlar bilan, deyli, singlisi bilan yoki kim bilandir munosabatini boshqachasiga quryapti. Xarakterini ularga ko'rsatadi, lekin misol uchun xotinga ko'rsatmaydi. Yoki qaynini ota-onasiga xarakterini yumshoq ko'rsatyapti, xotiniga yomon ko'rsatyapti. Tushunasizmi? Demak, xarakter degan narsani kimdir unga biriktirdi. Sen shunaqasan, sen jahldorsan yoki sen qo'lingdan yoki keladi yoki qo'lingdan kelmaydi. Biz mana shu убеждениyalardan chiqib menimizga turishimiz kerak. Men misol uchun faqat ayollar bilan shunaqa ishlayman. Ya'ni ajratib olaman, taqdirlarni ajratib olaman, boshqalarning fikrini ajratib olaman, ota-onaning taqdirini ajratib olaman. Hattoki mana kecha men anaqaga bordim. Islom sivilizatsiyasiga bordim. Hech bordinglarmi? Ichiga kirmadim. Bitta gap gapirdi o'sha yerda. Aytdiki, Muhammad payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 3 ta ajdoddan o'tib kelayotgan hamma fikr va his 3 ta ajdodgacha borar ekan. Esda qolar ekan. Biz 7 tasini olamiz. Biz 7 tasini olamiz. No, na samом деле mustahkam 3 ta bo'lar ekan. Mana men agar nimiki bergan bo'lsam, o'zim farzandlarimizga, o'zimni yonlarida yordamchilari bo'lgan-ku, men ularga nimiki bergan bo'lsam, ularning 3 ta avlodigacha o'sha informatsiya yetib boradi degan ekan. Endi tasavvur qiling, bizani ichimizda nechta informatsiya bor, nechta avlodniki. Biz o'zimiz anglamagan holatda o'sha iqrorliklarda, o'sha ishonchda yashashni boshlaymiz. Lekin bizni bu yerda juda aktual bo'lgan narsa, hamma yaxshi ko'radi hozir. Chunki psixologlar ham o'zini ishini lekin zo'r qilishyapti. Ota-ona aybdor, ajdod aybdor, bunaqa narsani o'zi yo'q-da. Hech kim aybdor emas. Aybdor yo'q. Umuman hech kim. Prosta sen o'sha vaziyatga shunaqa munosabat bildirding. Sen pulga shunaqa munosabat bildirding. Sen o'zingga shunaqa munosabat bildirding. Demak, o'sha munosabatdan chiqishimiz kerak. Chiqish qanaqa yo'li? Demak, o'sha kirgan joyingga yana bitta kirasan-da, o'sha tahlil olib chiqib olasan. O'zgartirish. Men hozir misol uchun shunga kurs qilaman, hayot asosiy qonunlar kursi. Bittalab kiramiz. Bolaligingga, ota-onangga, otangga bo'lgan nazar qanaqa, onangga bo'lgan nazar qanaqa. Kirasan, o'sha yerda tahlil qilasan, chiqib ketasan-da, o'zingni meningga har gal turaverasan. Bu misol uchun hozir mana deylik, har bitta berilayotgan informatsiyalar, misol uchun, men ishlayman расстановка bilan, men ishlayman hislar bilan, maydonda ishlayman, energiya bilan ishlayman. Bular hammasi instrument. Faqat menimizga qaytishga. Psixologiya ham instrument. Boshqa hech narsa emas. Aynan. Ular instrument. Meningizga qaytsangiz, u instrumentlardan xohlasangiz foydalanasiz. Xohlasangiz siz напрямую Xudo bilan bog'lanasiz. Menga qaytish usullaridan bittasi o'sha haligi egoni tanish. Ya'ni biz xarakterimiz deb gapirayotgan gapimiz aslida
qaysidir yo ota onadan kirgan programma yo o'zimiz ko'cha kuydan orttirgan programma yo gen orqali kelgan programma. Endi o'sha programmani bu mani xarakterim deb bayroq deb ko'tarib olamizda kimdir bizga boshqacha gapirayotgan bo'lsa biz yo shartda gapirib ketamiz deb bu mani xarakterim deb o'zimizni oqlab ketishga o'rganib qolganmiz. Prosta bu ko'r-ko'rona yashashga kiradi, защита, da. Endi agar siz nega sen shu xatti-harakatingni shunaqa qilyapsan deb negiziga borib, o'sha ego deb men aytyapman, lekin uni hamma har xil nomlashi mumkin, lekin og'iridan kibrini ko'tarish, da. Endi hamma agar kibringizni tanib olsangiz, siz asliyatingizga qaytasiz. Xuddi shu nafs darajalarida har bitta nafslaringizni tanib olsangiz, siz asliyatingizga qaytasiz. Ana o'sha siz hozir aytayotgan Dildorim menga qaytadi. Ana o'shanda boshqacha nazarlar, xarakter degan bayroqni umuman olib tashlaydi inson. Вообще o'zi bilasizlarmi, travmada shunaqa kuch bor. Mani misol uchun Вообще travmalar o'stirgan. Bu narsa adkas qilishni boshladik. No, bunda katta bosh bor. Shunaqa o'stiradi. Mazza-da. Mazza. O'shaning ichida pul ham yotibdi. Mana pul o'sha travmalaringiz ichida yotibdi. Hali aytdik-ku, hali aytdik, solishtirdik. Solishtirganimizda og'rig'imizga tegdi. Anglaganimizdan keyin zo'r ochilish bo'lib ketyapti. Mana hozir mavzuyimiz pul va munosabatlar-ku. Kelinglar, pulsiz munosabat yo'q, munosabatsiz pul yo'q-ku aslida-da, umuman olganda. Nilufar shu sizni ko'p mana shu qirrani sezaman-da sizda, munosabatga kirishuvchanlik. Sababi kim bilan munosabatga kirishib natijasida insondan pul olamiz-ku biz. Osmondan yog'ilib tushmaydi-ku bizga. Qanaqa shuni bog'lay olasiz? Qanaqa oson va yengil kerak bizga shu haqida. O'zi pul bilan munosabat bitta narsa-da, ayniqsa erkak bilan pul bitta narsa. Erkakka munosabatingiz qanaqa bo'lsa, pulga ham munosabatingiz xuddi shunaqa. Pulga munosabatni o'zgartirmoqchimisiz? Pul yaxshi kirishni xohlaysizmi? Pul bilan sevgida bo'lishni xohlayapsizmi? Erkak bilan munosabatingizni o'zgartiring. Uni tagida katta travmalar bo'ladi-da. Через travma ham misol uchun munosabati yomon erkaklar bilan-da, lekin puli ko'p deyishinglar mumkin-ku. U через travma rivojlanganda, minusda rivojlangan. Undan keyin yana baribir qaytib tushish bo'ladi-da. Munosabatlar bilan pulni bitta narsa deb o'ylayman. Boya aytdingiz, hozir o'shanga ham javob berib ketdik. Men buni natija dedingiz-da. Pul emas, natija deylik. Bu B nuqtamiz. B nuqtaga kelishimiz uchun A nuqtamizni ham bilishimiz kerak, обязательно. Ya'ni zaprosimiz aniq bo'lishi kerak. Savolingiz, men nima xohlayapman, или nimadan ko'nglim to'lmayapti, muammoyim nimada? Muammo nimadaligini aniqlab olsak, u muammoni 50% yechimi degan. Обязательно anaqaga boramiz, nima deydi, natijaga boramiz. Endi men o'zimni hayotimdan qilgan yoki mayli. Erkakka munosabatimni o'zgartirishni boshlaganimdan keyin pulga munosabatim o'zgarishni boshladi. Pul men bilan boshqacha gaplashishni boshladi. Qanaqa qilib erkak kishiga munosabatingizni o'zgartirasiz? Bu eng ключевой narsa. Shunaqa. Men munosabatlar mavzusi har doim menda minus o'rnida bo'lganda ko'p aytaman buni. Minus o'rnida bo'lgan. Rivojlanib qanaqa o'z qiynalib birinchi travma orqali chiqdim-da. Munosabati 0 nuqtasiga yetdim. 0 nuqtasiga yetganimdan keyin уже men anaqada psixologiyada ancha-muncha ishlab qo'ygan edim. Travmalar bilan ishladim. Erkaklar bilan munosabatlarimni ishladim. Baribir ishlab bo'ldim degan joyi yo'q ekan. Har doim mudom ketarkanmda. Qanaqa ishladingiz munosabatingizni deyapsizmi? Meni diqqatim oldin erkaklarga nisbatan har doim minusda bo'lgan ekan. Rodimdan kelyapti. Minusda bo'lgan ekan, shakllanganda. Minusda bo'lgan ekan, ularni ko'rishni boshladim, ularni hal qilishni boshlaganimdan keyin 0 ga chiqdim-da. 0 dan keyin sekin qarashimni o'zgartirishni boshladim. Chunki mana bunaqa narsada hamma narsani 360 gradusi bor-da. Hamma insonni hamma narsani 360 gradusi bor. Anaqa natija bizning fokusimizda. Mana bu natija bizning fokusimizda. Qayerga qarayotgan bo'lsangiz, qaysi burchagiga qarayotgan bo'lsangiz, misol uchun men erkakka oldin bitta fokusda qaragan ekanman, fokusimni ochishni boshladi. Kattalashishni boshladi. Munosabatim o'zgardi. Pul bilan meni отношениям o'zgardi. Menda mana bunaqa programma bor ekan, pul meni yaxshi ko'radi, keladi, lekin men pulni yaxshi ko'rmas ekanman, itarar ekanman. Xuddi shunaqa erkaklar bilan ham munosabatim bo'lgan, turmush o'rtog'im bilan bo'lgan. Uni ko'rdim, ishlashni boshladim, lekin qaranglar, mana shu yerda fokus o'zgarishini qaranglar. Fokus o'zgaryapti, qanaqa? Mana shu kunlarda mana qilyapman-da, fokusim уже plusda, mana bu yerga chiqqan, yaxshi taraflarini katta ko'rishni boshladim. Ichimda ana kichkina kvant darajasida
qanaqadir chuvstvam o'zgaryapti minusga. Qanaqadir anaqa fikrim o'zgaryapti minusga. Keyin aytdimki, давайте, men endi erim bilan ko'p anaqa o'taman-da. Давайте uzoqlashib turamiz. Mana ham o'zgarib ketyapti. Tushunasizmi? Nima o'zim tushunib oling, menda nima bo'lyapti, nega недовольствием bor, nega minusga ketyapman dedimda, ana o'sha paytda menga har doim yordam bergan narsa distansiya, расстояние. Ana o'shanda men sekin o'zim eshitish boshlayman. Muammoyimni, savolimni topaman.